Mana gapirqa ko'rinyaptimi? Fuqarolardan, ya'ni huquqbuzarlardan, huquqbuzarlar tomonidan ovlangan katlik qushlari o'sha holati, ya'ni yaroqsiz holga, ya'ni nobud bo'lganlik holati ko'riladi, zarar yetkazilganlik holatida. Agar sog'lom bo'lsa, shu qushlarni tabiat qo'yniga o'sha qafasga qo'yib yuboramiz. Bunisini ko'rdik. Fuqarolar bilan yordamga sog'lom asta qo'yib boramiz. Aynan. Va ikkita bittasi sog'lom. Qada degan odam bo'lganda. Ikkinchi kakli qushimiz, u ham sog'lom qo'yib boramiz. Uchinchi kakli qushimiz ham sog'lom. Mana qo'yib yuboramiz. To'rtinchi kakli qushimiz. Bu ham sog'lom, qo'yib yuboramiz. Beshinchi kakli qushimiz. Bu ham sog'lom, bemalol yashab ketiladi. Mana 5 dona kakli qushlari fuqarolarning yonida, o'sha ishtirokida qo'yib yuborildi ochiq tabiatga. Rahmat.